Mono Elektrik. Yükseklik kintilip. Zorto ve telekanalı overlangan niqob shousi Fayzli xonadoningiz mehmoni. Biz esa niqobliler kim ekanligini qidirishda davom etamiz. Siz tayyor mısınız? Demak, 3 nafar hakamimiz ham tayyor. Ular bugün qamishdan bel bog'lab kelishgan. Chinakam ma'noda ularni kim ekanligiga oydinlik kiritamiz deya keling birgalikda tanishib olamiz. Hakam boshi Halima xonim Ibrohimova. Men aytyapman. Dizayn kruhu solisti Abdurahmon Mamonov. Solist. Solist. Qo'shiq aytib bering. Bugun Bravo jamoasidan ham vakil bor Ahmad Timirov. Xush kelibsizlar. Rahmat, xush. Doimgidek sizlarni kayfiyatinglar bilan qiziqamiz. Qanaqa kayfiyatdasizlar? Siz chiqquncha yaxshi edi. Buzildim endi. O, Xudoga shukr, o'z ishimni qilman. E'tibor ham bermayapmiz kirib chiqqan endi. Siz hozir kalmar chiqsa e'tibor berasiz. Ketyapsizlar, o'ylab chiqdi. Kalmarı. Kalmarı men topdim. Kalmar bugün. Kim ekan? Yoki milliondagi ma'ruf, yoki boksyor Hasan Boydo'z o'zmatib mi yana? O'zimiz bilamiz, o'zimiz bilamiz endi bu yog'ini. Belamiz ekan, aytib qo'ygan. Belamiz besubut bola ekan. Halima opa, siz yo'q bo'lsangiz, bular ana ipini eshib, xohlagan gapni aytishdi lekin. Yo'q-a? Endi o'zimiz bugun chavoq. Yo'q, o'tgan safar Kalmarni qoldirganlariga rahimim keluvdi. Gul qo'yib ketaman dedim mashinaga. Chiqsa changi bir yotdi mashinam. Xazonam yo'q mashinamning ustida. Qatiyapa, bay qo'yib. O'sha changi ham gul chizib ketmayaptimi? Yo'q, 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 yo'q. Aql yetmagan shu narsa. Bugun yomon bo'ladi lekin. Ahmad, ko'rsatuvda yangisiz. Ha, xudo xohlasa. Umuman atmosfera qanaqa? Yoqdimi? Zo'r, zo'r, cho'tki. Endi hozir boshlansin, keyin baho beramiz. Baho berasiz, tushunarli. Faqat baho berib o'tirmang, kimligini ham topish kerak. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Pul ham beramiz baho bilan. Pul beramiz nima bo'ldi? Pul olamiz. Bu olib ketib qoladi bu. Bu yomon. Ana hazillash bu. Qo'lingdan yuz olganda shunda yuragi yurilib chiqib ketdi. Pulga qattiqmilar? O'tdi. Yalindi, o'tkazib yubordi yig'lab. Pulni beringlar. Demak, azizlar, eslatib o'tamiz. Dasturimiz bosh homiysi Mono Elektrik savdo belgisi ostida ishlab chiqarilayotgan jihozlar. Mono Elektrik yükseklikka intilib. Biz esa shu o'rinda hamkorlarimizni ham eslatib o'tamiz. Ajoyib kiyimlarni bizga taqdim etgan Svetlana S liboslar uyi hamda Orient Motorsga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tomoshabinlar, tayyormisiz? Ha! Unday bo'lsa, hakamlarimizni hozir tezroq. Hozir ana aytishadi-yu, sug'organi olib borib, sug'ormasdan olib kelish variantida qabilida ish ko'ramiz va ularni har biri uchun 600 AQSh dollaridan taqdim etamiz. Ushlab oling, ushlab oling. Bu yerda ko'p nazarimda 1 2 3 4 5 6. Voy, o'zimiz bilamiz. Sen endi shuni o'tkiz hozir. Balki axronimizga ishlayotgandir, qattan bilasiz. Yo'q, qaysidir bittasiga 500 qo'yib qo'yishgan, deb mana. Sana shu ham bilmaydim. Balki 100 odamimiz bordir. Halima opamga 700 qilishgan manimcha. Tanish bilishgan. Halima opamga 1800 berasiz, nima edi? O, malades. Qani bir ko'raylik. Va alaykum assalom. Olqishlab turamiz. Joningdan. Mayli, sog' bo'ling. Bitta qo'ldan o'tkazaman, har holda tushunaman-da bu nimaligini shuning uchun. Rahmat, boshlanishi yaxshi ko'rsatdi. Avvalgi dasturda aytdim Halima opa, siz qo'ldan o'tkazmasangiz ham hididan sezasiz. Bu soxtami, haqiqiymi? Biz birinchi ishtirokchini taklif etmoqchimiz. Demak, 9 nafar ishtirokchini yangi holatda mavsumga taklif etish imkoniyatimiz bor edi, chunki hakamlarimiz 3ta adashishgan. Bugun ularning 3tasi dasturga kirib kelgan. Qarshi oling. Yangi qiyofa, yangi obraz. Shaman, marhamat. Agar kiyimlarda tashqarida 10 minut tursa yetib beradi kimdilar. O'.
Qaysi birini nishonga olyapsiz? Ha, bekinayotgan ekan. Ha, yo'q. Bekinma choyini otdilar. Hindularga xos bir salomlashish uslubi nazarimda. Bu kim ekan bu? Kichkina dumaloq. Ha. To'chin o'zlari kiyinmaganlar. Qani mundoq qo'lini ko'ringlar. Qo'llari kalta-kalta. Otashmas. Ya, otsa. Otashmas. Halima opa, qiziqmi? Kostyum qiziqmi? Kostyum zo'r chiqdi lekin. Dahshat. Maxsus tikilgan shaman obrazi. Assalomu alaykum. Hurmatli shaman, erkak kishimisiz, ayol kishimisiz, uni sizdan mening ham xabarim yo'q. Erkak kishi. Sizga tushuntirib o'tamiz yangi bo'lganligingiz uchun. Qo'shiqqacha bo'lgan davrda, ya'ni hozir hakamlar sizga savol berishadi, ha yoki yo'q deya javob berasiz. Qo'shiq aytib bo'lganingizdan keyin savollarga imkon qadar to'liqroq javob berishingiz kerak. Har bir hakamni bittadan savoliga yolg'on gapirish imkoniyatingiz ham bor. Tayyormisiz, hurmatli hakamlar? Tayyormiz. Savol, qani ketdik. Aktyormisiz? Ha, aktyorlar. Sportchimi ishlaysiz, muqimiy teatrida. Ha, ishlamaysiz, muqimiyda. Mancha ayol kishi nima eding, Halimpa? Qo'li kichkina. Qo'liga, yo'q, ana pershatka taqib olganda tirnog'i bilinmas. Ya, endi ayol kishida bunaqa anaqa bo'lmasa kerak. Endi kechirasiz, suv hindular hammasi qo'lqop taqatdi. Hatto ko'rgan azob perchatkada yurgan. Endi o'g'irlangan niqobda bor shunaqasi. Qo'lim kir bo'lmasin degan hindu. Yorro turinchi, yollamachasi. Sal yollamachasi ham, bunda aylanib, bu yana yonmachasi. Ya, qo'lidagi bilan bekitotdi. Bizdan kattamisiz? Halim opamdan kattamisiz, kichkinamisiz? Kichkina bo'lsangiz ha, yoki yo'q. Kattamisiz? San'atga kirib kelganingizga ko'p bo'lganmi? Yo'q. Ko'p bo'lgan. Yoshlikdan ha? Chirib ketgansiz. Gapiring, iltimos. Gapirish kerak. Ha yoki yo'q. Bularga gapirishsin. Bizga bir ishora kerak emas. Mana qani olib qaramang. Chirib ketdik. Chirib ketdik. Ya, ko'rin turibdi. Viloyatdan kelgansiz ha? Yo'q. Ha, Toshkentlisiz ha? Ha. Toshkentlik kim ekan? Просто ma'rif etib qo'ygan Toshkentga uje propiska o'tib olganmiz, viloyatli bo'lsa aldashmasin. Ha, men aldashmasam. Toshkentda turasizmi? Ha. Chilonzor qayerda turasiz? Yo'q. Endi unaqa joylarga o'tmaymiz. Ana domdami demadik. Yo'q. 33-chi domdami? Bizda bitta ajoyib savol bo'lganda, ismingizni boshqaribini ayting. O'sha savol muallifi ham o'tiribdi mana shu yerda, uyalmasdan. Endi aka shuncha pul turadi-yu. Savollar ham shu yerda. Lekin ayol erkak kishi de, oyog'idan bilasan. Erkak kishi, erkak kishi. Sevara Soliyeva ham. Ayol kishi. Yo, to'plini kiyishdan aytyapman-da, ko'ryapsanmi? Xo'sh, hurmatli hakamlar, nima qilamiz? Ha, shular eshitildi. Ashlarni eshitildi-chi? Demak, shaman ijrosidagi taronaga navbatni beramiz. Qani ketdik. Birgalikda tinglaymiz. Men erkinlikni xush ko'ruvchi iste'dod egasiman. Telekanallarda ham ishlaganman, ammo baribir erkin ijodni tanlab ketgan san'atkorman. O'zimni jamoam ham bor, o'zimni fikrim ham. Aytingchi, kimligimni topdingizmi? Zo'r TV'dan o'g'irlangan niqob loyihasida ishtirok etishimni taklifini oldim. Ular hurmatimni qilib, ajoyib bir Orient Motors mashinasida haydovchi ham yuborishdi. Shamol tezlikda qulaygina yetib keldik. Kamida tan soqchi bilan ham ta'minlashdi. Shuncha lutf va ehtiromga ko'nikmaganman. Ammo menga bunday munosabat yoqdi.
Demek sahnede görüşemez. Kettik. Dilşot aka Turkiyada. Toshinami? Ertalab uchib ketdi. Do'stlar bilan yurganda kichkina yo'lchada. Erim mastan taksofon yoniga borib. Shotdan olib. Dilshot aka lekin borib. Ovoz eshitdi. Dilshot aka. Yoqchilikdan qiynalmasdan yaxshi yashashga o'ylamayman hali yoshman deb aytsam da ham onni jonim topibdi o'ylab bitta sana sanani ko'rib yuragim to'qdi otaga washa washa bo'lmay qo'ydim mas mahallamga davay kezam skojalarni Yaqinlashsa bo'ladi-yu, to'g'rimi? Ha, borib ko'raman. Ha, borib ko'ringlar. Qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Dilshot aka. Dilshot aka. Ey Dilshot aka. Tomaris raqs dastasining lobar qizlari va Shaman. Ko'cha kezaman deb oqib qoldim. Men Shaman. Shamanni ham pensiyaga. Siz ko'cha kezasizmi yo o'rmon kezasizmi? Shaman ham hali pensiyaga chiqqan ekan-da. Yubiley o'tgan Shaman-ku. O'rmon kezasi. Nega xansirayapsiz? Nima bo'ldi? Yoshingiz o'tib qoldi. Lekin ishoning men sizdagi mana shunaqa to'liq hinduni endi birinchi marta ko'ryapman. Roza boy hindu bo'lsangiz kerak, ha? Aha. To'g'risi Halima opa hindularni eng boyi yaxshi ovqat yesa kerak-da, shunaqa semirib ketadi. Yovon charchatding bechara. Nima deyapti? Nima deysiz? Nima bo'ldi o'zi?
Su vereyim mi su? Ben kim ben de? Şaman. Bu da ne bu attı? Yok, anakar koşu. Koşu kayıt geldi çıkmadı. Halima. Şutta, çünkü urunu var. Abdurrahman şutta. Ükenman urunu var. Oo, ükenman. Ahmetcan. Yamanmaz. Sen ne bak olsan? Sen ne bak olsan? Şunu toş dergene geliyordun. Ya üçelesi var. Yaşı sen ne bak olsan. Hansı etken koşuğu... Ahmet soyu çikilini yazmak için Ahmet. Halim oba. Bark geliyiz. Ahmet barmak. Bir de kork kesin. Maske kalaka çikilge. Yandıra vatı zor eken. Security. Halim oba o yüzden ettin. Buna etken koşuğu ki, buna etken koşuğu ki. Ben rakkası yedim ayet koyayım. Marpeke borsam bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Bemalol. Hakamlar, ahranalar, soqchilar uyat bo'ladi. Uyat bo'ladi, uzoqdan ko'radi. Majjamdagi oxirgacha tekshirmayman. Uyat bo'ladigan odam. Ahrona. Voy. Voy, voy. Olichka. Olichka deydi yana. Ahrona. Mana yoningizda, yoningizda. Yonbosh, yonbosh, Ahmad. Yonbosh turamiz. Ahmad orqangni o'girmasin. Yondan ha? Uyat bo'ladi desa. Uyalmaysizmi? Kop katta odam mana shunaqa yurgan. Uyalmaydim, kichkina bo'lib turib. Valakammas. Valakamga o'xshayapti-da, oyoqlar mana shunaqa chiqqanman. 20 yildan beri birga ishlayman teatrda. Valakamga o'xshab qaragansan. Voy, Ahmad qo'rqma, voy. Boraveraymi? Ol, aqlana bir turtib yuklar bor. Okay. Ukajonim, ukajonim yozsan. Oka bo'rini tirnoq. Soqchining ikkinchisi. Menimcha uxlab qo'ygan nazarimda. Oyog'i bor. Bemalol. Hakamlar, unaqa tajovuz qilish shart emas. Ayol kishi, menimcha qiz bola bu. Voy, o'namiz. Oldiroq, oldiroq. Menimcha tog'i bor. Bir marta harakat qilib qarsilab qolyapti. Endi hindularni tushunish kerak, shokki ular. Lekin borib. Lekin az gecha gaplashib turinglar, o'zi tomonlar boshlandi. Tomonlari osilgan. Ha, tomonlar bor-ku. Men bora qolaman. Shaman, oldiroq chiqing, bo'ldi, ketishdi. Voy, kevuring, kevuring. Kevuring, kevuring. Yo, yo, qaytinglar endi, bo'ldi. Kevuring. Voy, voy. Oho, oldiga o'ndi, keling joyingizga. Bo'ldi, bormadik, bormadik. Marufjon nima desa shu. Meni tanirkansiz-ku, hozir sen nima qilyapsan, kimsan deyatuvdingiz. Lekin hali o'yroq, o'yroq. Qani, qo'lingizni bunday qiling, qo'lingizni. Mikrofon ushlab turgan qo'lingizni. Valak emas lekin. Qo'lingizni ko'taring mundoq. Ha, mundoq qiling-chi. Oching. Endichi mundoq qiling, mundoq qiling-chi. Qalin tirnog'i bor-da, pershetkada, ko'rdingizmi? O, ayol kishi. O, ayol kishi. Okay, anu, farishtalar mikrofoniga ovoz qo'yishgani, Sitora Alimjonova. Xuddi shu ovozda ayol kishiga beradigan ovozni beryapti. Ayol kishi, ayol kishi. Ayol kishi. O, ayol kishi. Jo'rtiga shunday bildim, mundoq qilganda. Bo'yinchi. Bo'ya ayol kishini bo'yinchi. Berib turing. Hozir siz ayol kishi deyishyapti. Yo, tirnog'ingiz oching, oching, oching. Mana shu nima tirnog'i? Mana bu tirnog' emas. Bosh barmoq. Bosh barmoq bumi? Mana tirnog' emas. Atta ko'rsatgan yech. Yo, tirnoq deyotganlar deyapti. Mana. Mani tuflihamchi o'zlari tuflilar emas-da. Mana. Qani? Tirnoq bor, tirnoq bor. Точно tirnoq bor. Bor-ku tortib qolsa, mana bitta ushlik. Mana. Arif aka. Bitta ushlik shuni. A, demayapti, sindira olmadi manimcha tirnog'ini. Ya, endi ulangan tirnog'ini nima kim a deydi, ulangan. Tirnoq yo'q. Ya, bor, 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 bor. Qo'lam qatdi aka. Hech bo'lmasa bo'rini tirnog'i yo'q. Ya, erkak kishimisiz yo ayol kishimisiz? Erkak, erkak, Ahmad. Endi to'liq javob berishingiz kerak. Erkak. Javob berendim, erkak. Lekin bir martada yolg'on gapirish imkoniyati ham bor, shuni bilib oling. Har bitta hakamni savoliga bittadan yolg'on gapirasiz xolos. Qudingiz bormi? Ha. Navaringiz ham bor-a? Yo'q. Navara yo'q. Aldadi shu. Bitta aldash, men aldadim. Ikkita aldim, men ikkitadan keyin men savolimga javob yozilar. Yo'q. Aktyormisiz yo qo'shiqchimisiz? Aktyor. Aktyor. Ano komediyani aktyormisiz yo yig'latadigan? Aralash degan. Aralash. Aralash. Shoiramsiz? Yo'q. Qo'shiq aytib turasizmi? Yo'q. Durushbaga chiqqanmisiz konsert qo'ygani? Ha. Oilaviy, oilaviy konsert bergansizlar? Yo'q. Mana alda bo'ldi. Yo'q, yo'q, to'g'ri aytyapti. Yo'q. Lekin valakamga o'xshamadi anitdan. Men bora qolaman. Yakka tartibda chiqasizmi yo jamoaviymi? Ko'p savol emasmi? Ko'p. Ko'p savol, ko'p savol berishadi. Biz beramiz, shunaqa savol beramiz. Hamma $100 o'ynayapti, beramiz. Tekinga gapirayotganimiz. Bunga bilasizmi nechta savol berishadi?
Televizyonda az gine soval ku. Böyle kırkadı de, kırkadı böyle. Televizyonu, Ormanda oturup, anı kabiliyiz falan birge görürsün mü? Şu korsatı onu. Hamamız birge. Tırnağını yan apkirliyi buldum, şu an çıkıyorsun. Tırnağını yan apkirliyiz. Aaaa, kıp görürsün ama. Ahmet'in ismini yaptım. Keyin. Peki ben Dilşat korsatı olman. Ne dizaynı ki Dilşat var ha? Rahmat, variantlar var mı? Hurmatli hakemler, variant var mı? Boyum var. Dilşat egem, lekin bugün Türkiye'ye uçmuyor. Dilşat egem mi boyunu mesiddi, boyunu korkma. Olkışlap koyamız. Şaman bıza! Şaman keyi sefer gaptaşamız. Şamanlık taşımız. Şaman. Lekin yürü barı. Lekin, hurmatli hakemler, sizler gibi bitti narsanı aytıp ötemen. Doğru. Sizler niqob ostidagi insonni kim ekanligiga qiziqdingiz. Biz shamanni qo'liga bergan suratda aynan zanjirni boshi bor edi. Umuman ahamiyat ham bermadingiz. Biz esa buguncha hozir birinchi niqob ostida biroz ziraklikni yo'qotgan hakamlarimizga olqishlab qo'yamiz. To'g'ri. Qani, qochichu syomkadi shamanni qo'lim. Qani? Demek, men hakemlerden olduğu gibi varım ben şu yerde. Kim itir balık ay? Nereye oradın? Yok, hazır varım ben. Ahrana! Ahrana, bunu bir erişime yaptım yenge. Hazır. Ne mi var bu? Bana şu simbolünü, manosunu bilseniz. Ne mi bu ozu? Bunu uzları en bilmezeli gerek. Uzları biledi, cüde yakışı biledi. Halim apam, ziraklik kılıp. Buğa? Yok. Keliler, ben keyingi ko'rsatuv kecha sizlarga qoldiraman. Men qara salli teatrinda ana qilgan salli-yu, qanim edi. Ana bu Dilshot anaqa bo'lib chiqqan, ana chol bo'lib. O'tmashil ham bo'ldi. Oti nima edi? Yo, Harry Potter. Yo, undan oldin ham bo'lgan-ku, Yaponski anaqa. Keling. Shuni ma'nosi bor, nimadir-a? Yana kelib o'tirdi. To'xtab tur Ahmaddan ol, Ahmad yeng kelgan. Ahmad 100 dollar. Ahmad 200 berasan birinchi kelgan. Yo'q, 200 ber, men uchun ham ber. Qana pas bo'lasan, ber. Siz uchun men. Yaxshi bola, ko'rdingmi? Mashinaqa bolalar jurilikka olib kelsa, o'zim sekin tirikchilik qilaman. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Mana beraman, beraman, beraman. Navbatdagi ishtirokchini taklif etamiz. Taklif etamizmi? O'zimizlarnikidan chiqsa. Azizlar ko'rsatuvni yuqori intrigada o'tishiga katta hissa qo'shayotgan navbatdagi obraz. Hakamlar ta'biri bilan aytganda eski qiyofa, ya'ni ko'rsatuvni mezboniga aylanayotgan niqobli shaxsni taklif etmoqchimiz. Mezbon emas, egasiga aylanmoq. Endi meni ko'ndirmalaring. Halim be, qosin, shou bo'yapti. Halim be, o'tkazaman, uyaltirdi menga, gul deb. Qarshi olamiz. Kalmar! Ne yapıyorsun bunu? Hey! Ne yapıyorsun bunu? Okey. Oğlum. Gül veremem de kuz. Vay dağıt! Al, Abdurrahman bana rahmet. Halim pek gördünüz mü? Geçer. Gül veremem de. Rahmet. Ötken sefer kutudu moşinam üstüde. Asal, asal. Ötken sefer moşinam üstüde. Şangı yap, güçsüz gizemsiz. Kapa buluştu. Selamünaleyküm. Hamdaka selamünaleyküm. Sizga ham assalomu alaykum. Mana sen rasi kutga xulob chiqdi. Bugun Abdurahmon Ma'monovga mana gulob keldi. Ha, nima demoqchi? Sen mashina olib qoldingmi o'tgan safar? Hali chempion bo'lsam 3 ta pityovka ham bor Dubayga. Ha, Dubayga ketdi. Pityovka bor ichida 3 ta. Qani? Aldoqchi. Chempion bo'lsam deyapti. Aka buni ichida gul ham yo'q-ku. Pityovka yo'q. Lekin putyovka qarz. Halima xonim? Ha, yuzingizdagi qahr kulguga aylanib qoldi. Yo'q, qabr ochamiz. Sirasi, sirasi olib boraveramiz. Qora bermadi. O, asal olib. Bir bochka asal olib. Sirasi ko'p. Keyingi safar bir bochka asal ekan. Gapira olsa, maza qilib. Jizzaxdan tog' asalini olib kelaman sizga. Tog' asalni olib kelar ekan, qarang Halima. Tanisizmi? Taniyman? Kim? Yurish Atunov-ku?
Ben seni bir şey parıp durdum. Kim ben sizden? Uzbekistanlıyım mı uzlarım? Şükürler. Burası kula dostumuzdan şu an. Ay yoga. Ne mi iş kılas? Mırcalol Kasimovic şagirdman. Mırcalol Kasimovic'e şagirdsiz? Ha, şansı şu sahaya ötüp gittiniz de ya. Ha, yaş. Jiparov mecburladı. Jiparov mecburladı. Jiparov mecburladı. Ahmet kimde oynuyor? Soçiz bağmış kılın. Kalman, kal. Kalman. Ake şu bakılaşkı desin, yüz verip durayım. Mene, mene, mene. Verip durayım. Şansı Kalman. Hazır. Futbolcu yok ki, futbolcu maslaki ne kadar oho. Ha. Ney? Ne bakalım? Her zaman futbolcuyla kıladığın işi kıp oturuyun. Haa, mamlaka mı? Haa. Hani? Takılınca? Ay ya. Kılama yaptı futbolcu az. Tuşunu futbolcuyla. Ha, borsayı böyle de gepleşip ha? Haa, benim bana. Kim, kanaka? Ne iş kıvattım? Cibarı! Cibarı! Şimpiyon Cibarı. Diko ki Cibarı demeyim ben. Yok ki kılamadım ne şu coyunu. Oğuz'u uzun yaptırın yapırmayın. İmkan kadar yapırmayın. Yoğun izle çünkü. Kelmer. Aslında Oğuz. Oğuz'u Ahmet. Boyun miydi? Suğumu hap geçsen bol adamı. Bol adamı. Hatta yoğun ben gidim adindi. Yoğun boş duramız Ahmet, yoğun boş. Suyum ki kıldıramış kılıp. Elmurat ekemez mi bu? Kaysi Elmurat. Daha kuda değil. Kaysi Elmurat. Kaysi Elmurat. Biz hani Elmurat. Ay yok. Kim mekana? Erik Haydar. Rahmat, sokçular. Elmurat'a gegüyem uşat dedin. Kulvat üstüne Ahmet sen var. Ben de ne kıldı? Ay yok Ahmet. Orkaysa sizi bir gebre uşat. Yürüşürüz. Yok hakikaten. Sağ olun. Ama ben sizden orkaysa düşünün ağa gebreduz. Çıkanak ya, aklı etmez. Hopta, aşılı etsin ki. Aşılı etsin leçe. Bitti. Zor eder. Raks geçer. Aşılı etsin mi? Yok, raks geçiyorsun bugün. Ham raksı gel, ham aşılı. Ha, ham raksı. Aga, hakemler oynasa mamla başı mazak olamam. Ne bakılasın? Hakemler mamla oynasa başı mazak olamam. Oo, hakemler an siz bile oynarsın be. Halim abi, ikisi kolinizi çıkar varın. Aha. Oyun kamda çap, anu, yelke doşlarınızı. Yok, Allah. Halim abi, opa gel, şimdi asala bir şey kılın. İkinci sefer cizlak asala donk gelin. Ha, Halim abi, Halim abi, asala opa çı, ikinci sefer cizlak asala opa çı. Bizler asallı bu şey. Bu kamahçı. Kamahçı. Haa. Geldi ben asal. Oye Erkel Aşı'nı kanı. Erkel Aşı yapılıyordu. Oye yıkılıp düşken kadırları korosam. Kendin kramanı verin. Halı istiyorum yıkılıp korkun bıftı mı? Yıkılıp düşken geçen video gönlüm. Halı baba. Eğer kosayam istiyorum yıkılmıyordum. Bile kolanıdım. Halı am boşumla yıkılmadım. Kettik. Koş kaytamaz. Butun dünyanı hayretke solgen Kalmar oyunu endi Zor TV'de hakiki şovunu vakti geldi. Ben yolga çıktım. Siz kutgen ikinci mavsum tez oladı şov şu tarikasıdı otadı. Nege deysiz mi? İşanin. Bu sefer nukam otadı kim yaşının yanını. Hiç kimin hayalige ham gelmedi. Bu kebe adrenalin veruşu oyunlar benim can udalım. Yenge oyun sxeması bilen tanışat yanımda sokçu gelip getiş vakti bulgenige işare kıldı. Naylaç getiş gerek. Çünkü baktım ham tıkız insanla. Muhlislerim beni korup suratki çüşeylik deyip kıyna bir boşmasliki uçun avval manzilge yetip olay. Boşunu aydayu yana oz işim bilen maşğul olay. Hakikat babamadını sınaş fırsatı geldi. Bu
Metaforadan yomurup saçılıp Tarak edip sen açılıp Sana göre olma gelir Doyum yürede yapıp Yönel her inci mutursun Bundan köreni getirsin Ulan son deliğin böler köre Sen biz ne ayıra Metaforadan yomurup saçılıp Tarak edip sen açılıp Biz ne göre olma gelir Doyum yürede bekine Yönel her inci mutursun Bundan köreni Ular sokta ligin böler köre sen biz ne ayırar İyi git anlamaz ya Hop iyi git alayı yaptı gel Ayo Hatırlamız vay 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 Ayo indim hatırlamız vay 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 Çok ham yerde ummanı vay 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 Osman'daki ayı vay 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 Asa fıslı giz bilemez vay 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 Ayo indim hatırlamız vay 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 Çok ham yerde ummanı vay Osman'daki oy Güllerimde olar değil soğukalarım Oy bitti kulübeye geldi gözünü Sen kulübeye geldi Güllerimde olar değil soğukalarım Minnetem var o arada Yaşı durması gelsen soğukalarım Tasando va kalma. Sırazı para verip. Para verip, gül verip, minnetem kılıp, aşulem etkendi karı. Minnetem var. Birgen soğukalarımı olasız, tam gül verirsem olasız. Maşnakı vay bu. Kimse bu karı. Sen pasra atsa geldi ya. Karı. Sizi pas dedi kalmar. Pas de yaptı oğlum. Sen pasra okansız, okey hapı bu menü. Bu da okey misiniz? Okey, okey. Sizden hangi kod tamam? Hoş. Ben de kodlasın. Benim başı farkı yok. Bratçıkam siz. Patsan. Patsan dostum. Patsan. Patsan. Yakşı. Bilmedim ben lekin. Rısı. Ne var Rısı? Variant kim var diyor. Kim yok şey yapsın. Urşas mı Kelmar Ahmet bilen bir gibi. Kim bilen? Urşat. Ahmet bilen benim. Bence Dastoy'un istat edin gelen biriyle. Dastoy'un istat edin. Ağul ne manakem ben de ya. Dastoy'un istat edin. Sizle uçma. Dastoy'un idi olsan mı olsun? Sizde hurmatım çeksiz. Ben prosto uğramasam ama suyun çık oturu olsam buldu tamam. Nefes olamazsa öyle zendik. Ben bitti udarın uğra adar alayım ben. Bana bunu kasportu bile lan. Ya unçalıymaz. Sumo. Sumo. Sumo kumakçımız. Bana sen yoksegen baksıyor mu? Otur mu? Kimde? Sen yoksegen. Baksıyor? Bana baksa bu işi koyayım mı? Oksiysem. Halim Pamda bitti udar 10 mi?
ikinci udar 10 bin dolar. Şak şak 100 dolar. Haydemez. Harbi dolarım 100 dolar. Çok çok 100. Şak şak 10 bin. Zato cigarın kuramadı duyuyor. Cigarın da tek kız olmadı ki. Zato cigarın da tek kız olmadı. Şimdi ben yaklaşamız mı? Açamız. Yaramadı. Açamıza attı etti. Bu cezap oldu. Bu mesela hasalem kerimez. Yok maile variantlarını aydınla. Kimle kimle topun ya? O için oldun. Yedin mi? Bitti sıkılmasligimiz için maşa jirt ve bo'ladi. Maşa jirt. Bitti şu hemen. Ben hocaman söz gap söz buluşu mümkün bazı. Lekin bana kimligini birinci topingla. Bilamiz kimligini. Bilin. Etsiz hocaman. Keçeleri bilen oylattık. Etiyle. Oğlu marip siyon ki digenden bir oylu olmuş. Aşı etsizle etsizle. Hoş kurmatlı hakemler. Sonki karar kim? Sonki karar. Yo yo toktayım. Mani çıkarıp olsaydı kısaca kızı bulmaydı kim? Bu kalmar kimse. Yok kızı bulanı kızı. Lekin dostum de kalmar. Mani çıkarıp dostum. Katlıyla. Ha? Katlıyla. O'zi etmaydi. Shar g'arqdan degan ish qilib. Shar g'arqdan. G'arb davlatlardan kelgan. G'arb, g'arb. Yo, zomindan. Ketdi, mana buni yurtlarida aylanib yuradigan. Hakam boshi. Kim? Shu qatta bo'lsa bu ham shu yerda degan. Ha. Bunaqada ko'p bunda. Tepa qalqatdi bu somon ham shu yerda. Halima xonim Ibragimova kim? So'nggi qaror. Kim ekan? Zog'dan bir pari ikkalar bu kim ekan? Shahrammi? Shahram. Shahram. Shahram Giyasov. Ya Katta yanglishish. Olti galdan beri Shahram Giyasov. Bugun kelsa Amerika ochmagin bo'ldi. Ya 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 deb hozir bu qolmaydi bo'ldi o'zi bo'ldi. Hozir buni qoldirsang Xalifa mana u davlini o'q qoladi. Yo kelsa to'q asali keladi. Pitovkalar kutyapti. Baya qara, keyin safar kelsang kelmasang o'tgan safar lavz qilib qo'ygansan Dubay. Lekin bugun gul qarang Xalifa, o'tgan safar. Yo'q, men lavz qilsam lekin olib kelaman. Hozir kalmar. O'tgan safar. Hozir kalmar. Eshit, jib tur kalmar. Kalmar, jib tur. Hozir bir minut. Kalmar tarafma. O'tgan safar gul bilan putyovka dedi. Bugun gul kel. Balkim keyin ko'rsatuvga putyovka kel. Hali pasportimiz olmadi-yu. Jinni millioner turdilar balkim. Pasport. Ay, putyovka kelyapti. Tomoshabinlar kim? Putyovka. Uyan doğru lan. Kim? Kim? Abbas. Kim? Abbas. Kim edu? Abbas. Kim o? Akram. Ya. Kim hani boksör bola mı? Adresi yaptılar, adresi yaptılar. Ya ya ya. Abbas kim değişti? Boksör bola yanmaz. Ya kaysıdır bir de boksör çıktı yo. Ya kim değişti o isimlerini? Abbas Hoca Hakem değişti. Kim biliyor? Abbas Hoca Hakem. Ha, Abbas Hoca Akramov ekan. Abbas Hoca Akramov. Shahram biz. Shahram G'iyos. Biz tanimaymiz. O'zimizni chempion juda ham. Xo'sh, so'nggi qaror. Hozir bu narsaga Ma'ruf Hoca ham sirasi, yo, tanimaymiz deb. Bashariyan bildi. Ranglari Shahram ranglar emas-da. Kalmar. Hakam boshi. Pora beri, paxta qo'yi, pora. Nima qilasiz? Men sizni qo'llab qolasizlar. O'z Babur topolmaysizlar meni kimligimni. Ochuramizmi? Aytadigan insonlaringiz yaqinlashmadi zamda. Ey, bilamiz. Hozir quloq qo'yib qo'ydim bugun. Bora kim kelyapti, kim ketyapti zo'r TV'ga. Xo'sh, hakamlar, nima qilamiz? Kim? Yuqlagin kelyaptimi tuni bilan? Shuni ochishim kerakmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ochaylik shukr. Bu safar kelganda qiziqroq bo'ldi. Anaqalarda bantilarda kelmayapsiz-da, bantilar yetib olgan. Shahram bo'lsa-chi? Maklashga otamiz. Shahram bo'lsa qochib ketadi bu yoqdan. Shahram bo'lsa qochib ketadi bu yoqdan. Nima deydi Shahramni? Shahram. Men Shahram deb o'yladim. Shahram bo'lsa shaq-shaq 100 dollar. Shahshah 100 dollar. Men hozir marfaqa o'tishni o'chaman, lekin bular meni topisha olmaydi. Bekorga pulni yo'qotadi hozir bular. Bekorga pulinglarni yo'qotar ekan, sizlar hozir niqobini yechsa. Farqi yo'q, putyovka olib berasanmi sen o'zi bizga? Olib berasin putyovka. Putyovka finaldan kelibdimi? Qani, pasport uzani ham, hatto marib so'ramadi, berar ekan. Qatligini aytding, bo'lmasa. Nimani? Putyovkani qatgan. Dubayda bo'lgan. Dubayda berdim, finaldan keyin dedim. Men naq qilamiz? Finaldan keyin aldayapti bizani. Yo'q, yo'q, aldash yo'q bizda. Yo'q, aldashda oldimaydi. Hozir ko'rsatuvdan keyin buni qoldirib, ko'rsatuvdan keyin Ma'rifga pasport tashib beramiz-da. Keyin ko'rsatuv familiyamiz yozilgan Dubayga bilet olib kela. Yo'q, finaldan keyin umuman. Ha? Yo'q, finaldan keyin bo'ladi u ishda. Finaldan keyin
Finaldan kim işte bir top oladı maşallah. Ben kara Dubai'ye bilet alıyorum diye ondan finalde hem kutmayın. Şatta bilet koy. Kullas o cam. Şahram kıyasız. Buldu. Pullu bari adam. Şahram kıyasız. O cam bugün ben hal kılamam bu bolanın takdirini. Siz hal kılın. Sizge tavşırdık. Rahlım çıktı. Kullarız kitadı. Rahlım gel yapsın. Farkı yok. Ne bu? Tamoşa biller. Hoş. Yiyeceğimiz mi? Lekin Kalmar dostum qolsa bo'ladi. Kalmar. Biz esa bugun. Bugun meni yerita olmadilaring. Biz esa olqishlab turamiz. Na qop. Na qop. Na qop. Na qop. Uzoq yillik urushdan so'ng. Azizlar, eslatib o'tamiz. Dasturimiz bosh homiysi Mono Elektrik savdo belgisi. Hakamlar. Hiç bo'ldi. Bizga qarash kuyar. Men sizlarni qo'shtirnoq ostida. Tabriklayman. Qarshi oling. Elimiz sigan mashhur xonanda. Qani ketdik. Xonandami? Ochimi? Yo, to'xta. Xonandami? Ochimi? Yo, ochmay tursa. To'xta, to'xta. Ochmay tursa. Ochmaymi? Boshqa odam bo'lsa Xonanda deyapti lekin. Xato qilyapsiz lekin hali ham o'chdi. Bizlar aldayotganmiz. Sen safro. Sizni jamoalingizni ko'raylik. Qani. Tayyormisiz? Qarshi oling. To'xtanglar, to'xtanglar. Jasur emas. Yo'q, aldayapsiz. Jasur emas. Jasur emas. Falam kiymasganmi lekin. Boshqa odam bo'lsa chiqaribdi. Farqi nima? Yuzda shuncha payt nima yutib ketadi? Pul emasga. Voy nima qiling endi? Biz shu churishganmizmi bo'ladi Halima? Nima bo'ldi? Siz hayram kiymasga keyingi uchrashuv to'pasmadi. Bugun xato qilyapsizlar. Ochamiz Halima. Och bo'ldi. 2 2 2 Arab itiram. Я мог кинуть на тебя, я мог кинуть. Ой, я мог. Хадиса, алейкум салам. Тузумса? Омам, шана. Я мог кинуть. Өткен забар. Өт тиктокер дега. Өт тиктокер дега. Өзбекистан ифтихоры. Шахрам Киасов. Чемпионимиз, фахримиз. Mayli, bugun 6-sida? 6-sisi. 6-sida TikTokerni yomon qiynadim lekin bu. Xat yozganingda qolardi. Xat yozib ketdi. Xat olmadim lekin. TikTokerdim. Ya, qiziq bo'ldi. O'zim ham mazza qildim. Maskada yaxshida hech kim tanimasa, xohlagan ishingizni qilib olasiz. Mana hozir o'yin olmayman lekin bunaqa men hozir. Shouga faiz bera olgan bizning sportchimiz Shahram G'iyosov edilar. Tashakkur izhor etamiz hamda homiyimiz Mono Elektrik savdo belgisidan bu sizga. Umuman ko'rsatuv haqida bunaqa shou dasturlarda endi nazarimda ko'p bor ishtirok etgansiz. Bunaqa shoular ham bo'lgan, lekin bunaqa darajada anaqa odamlarni aldamaganda mujalikman. O'zi menga aytsa bir marta aldash mumkin deydi, lekin men 3 marta aldab qo'ydim lekin bularni. Xohlagan gapir, gapir. Yo'q, xohlagan gapini gapirdim. Maska ekanda, maska hech kim tanimaydi, siz gapiraverasiz. Lekin urushgan paytimiz, face to face qilgan paytimiz, men buni yuziga qarab borku, o'zim rahim keldi borku. Men jahli chiqyapti, uraymi, urmaymi deyapti. Lekin maladesh Shahram. Aktyorlikni yo'qdik, lekin. Halim bani kim ekan, nima deb o'yladi? Xalim opam xat zo'r bo'ldi, TikToker topolmaysiz degan. Shahram, Xalim opam ozib ketdi. 7 kunni siqilib, ovqat yemasdan kim ekan kalmadi. Ikki safardan bir bular Xalimga qolsin shu bola. Iltimos chiqarib yubormaydi. Lekin hozir Putyovka bilan chiqqanda qoldirardik. Zarani past. Lekin rostdan aytman, abishar qildim-ku, finalga chiqsam edim, Putyovka berardim uchta. Ko'rdingmi, o'sha surdi bu, bermaydi-ku. Masalan, nima dedim? Hozir. Nima dedim senga? Hech narsa bo'lmadi, ochmadik o'rtoqlar. Kiyol, maskada finalga. Hozir maska yechdilam, yechmay bilmayman. Shahram Giyosov edi, olqishlab qo'yaman. Tashakkur. Rahmat, Shahram. Rahmat. 100 dollarga rahmat. Shamanni ham shunaqa qo'y. 100 olib cho'nchakka solib qo'yaver. Bo'ldimi? Ha, o'sha. Bo'l, olish yo'q endi buni. Qarshi olamiz. Navbatdagi obraz. Sinoq o'yna qarshi oling.
Ha. Yaxshi keldingmi? Yaxshi keldim. Sal anaqaroq, normalniroq. Normalniroq. Ayozim anaqa qilib uradi, bir nimada. E'tibor bermaysan. Bu kiyimda shunaqa qilinadi. Ko'zi ham yo'q, ko'rding, maska tepasida. Qilib qilasan, deydi-yu. Ha, ana, boshla. Boshla. Nima bu Ashley Tallami yo aktrisami? Kim? Bular har sohadan bir shingil. Aylanib bering bitta. Aylaning-chi? Bo'l, chiqib ketaveringiz. Savol. Savollar bormi yoki qo'shiq eshitamizmi? Savol. Evet, savol bersa tayinli javob olmaymiz-da. O'tkaza beram shunaqa bo'lib. 3-4 yil bo'lgan ekan-da. Men dil so'zni bo'yladim. Ya, dil so'z. Dil so'z skromni lekin. Ha, mana ularning dilida ham so'zi yo'q, aka. Likir-likir. So'zi bo'lganda gapirardi. Raqqosamilar deyman-a, raqqosamisiz? Ha? Kim raqqosa tanib? Nima so'zasiz? Mikrofon bormi qo'lida, nima his qilyapsiz? Raqqosamisiz? Nima so'sa? Raqqosa, raqqosa. Ha, raqqosami? Ha. Ashulachi qizda bu. Kim bo'lsa ham. Ashulachi. Ya ashulachiga o'xshamayapti ham. Dil so'z variant bor edi, yana kim bor edi? Ya dil so'z Nigorga bo'y balalli qildi. Nigorga bo'y balal. Ja ozg'in ekanlar-da, o'shanga sal. E ko'yni ham qotdi-da. Ashulachi. Qani ketdik. Sinib o'ynalar maxsus tarona. Qani ketdik. Eshitamiz. Hatta sessiyalarni juda yaxshi ko'raman. Chunki kamera oldida ishlash menga hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Men chiroyimni namoyon qilishni xush ko'raman. Meni niqobim o'zgacha. Chunki men kim? Siniq oynaman. To'g'ri, meni libosimlar birinchi mavsumda taniqli teleboshlovchi Luiza Rasulova kiyib chiqqan edi. Meni shaxsiy fotosuratchim bor. Ammo shaxsiy tansoqchim ham yo'q emas. O ko'pincha meni kundalik rejalarimni boshqarib turadi. Qayerda va soat nechida syomkamiz borligini menga eslatib turadi. Axir men yulduzman-ku. Tezroq boradigan joylarimiz bo'lsa, suratga olish maydonidan bostirib kirib meni shaxsiy avtomobilimda eltirib qo'yadi. Bugun ham Zo'r TV'ga o'g'irlangan niqob teleshousining suratga olish maydoniga qadar qo'riqlar kuzatib qo'ydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu show aynan meni darajamdagi show ekan. Sahnada ko'rishguncha, qani ketdik, ketdik. Thank you.
de. Soch piyorish kerak ekan, ne? Ko'rinmayapti, deb. Ko'zamchi Mametda turibdi, deb. Zumrat raqs dastasi va siniq oyna. Chirpalchin oyna. Ana Feruza Normatova emasmi? Bu Turkiyadami? Kim? Sochida sarig'i bor. Chiqoldi Hasanboy bilan o'tirdim anaqada Andijonda. Aytib berdim. Aeroportda ko'rganim aytdingmi? Ha, Halibam ko'rdilar. Nima qildi? Syomkaga bormaydi. Hasanboy nima dedi? Aeroportda ko'rib qoldim. Menga yetishdi, men vaqtim bo'lmadi. Qarasam o'tdi, raqslarga tushish kerak ekan, ha, sinxronim yo'q. Yaxshi, sinxroni yo'q bo'lsa, lekin menga unaqa qilov gaplaring qilma, men. Unaqa ilmoqli gaplar. Ilmoqli gaplar. O'zingizcha turib oling, kastim shunda gaz. Shuni Hasanboy demoqchimisan? Yo'q, bu nimas? Bu endi vaqti endi jipirlagan Hasanboy ham anu Lola Yo'ldoshov kabi bizni ko'rsatuvimizni mensimagandir balki. Siz qimillab turar ekansiz, ha? Voy, va shunaqa. Boshlar narsa yo'qmi? Ko'yning ichida hech narsa yo'q. Singanda yomon singanda. Singanda balki Ahmad. Balar etajdan tushib ketgansan. Chilpar. Voy, chiqqan bo'ldi. Degan ovoz. Turmushga chiqqanman demading? Turmushga chiqdingiz, ha? Chiqqanman demagan. Turmushga chiqqanmisiz? Javob bermoq qo'lida mikrofon. O'zlari gapiring-chi, mundoq. Men shunchaki oldinga ko'rsatuvdagi gaplarni eslatib qo'ydim, gaplarni. Turmushga chiqqanmisiz? Chiqqanmisiz u bu joyga turmushga? Ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Aksirdim, hozir bu ishda yo'q. Aksirvatdi. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Bitta savol-da, bitta savol-da, seriozni savol. Ha. O'zing shunaqa tug'ma likildomisan yoki o'ynab beryapsanmi hozir? Tug'maga o'xshaydi, qanaqaga o'xshardi? Tug'ma shunaqami? Ha, tug'maga. Ha, bo'l shuni. Tug'ma. Bo'ldi. Xayr, keyin ko'rsatib qo'yasan. Sino oyna. Sino, ehtiyot bo'l. Azizlar, navbatdagi yangi obraz qarshi oling. Uzuklar hukmdori filmidagi Gandalf. Marhamat. Yana mı? Bu shahramni topding, glavniy. Pulam olmadi, marhamat. Bari pulam olmadi. Zo'r bo'lasan. Ha. Yo'q. Nimaga gapiraz? Esida ham yo'q. Oz kelib ikki to'g'anda yuragimdan sug'urib olganday bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Siz ham mana qilib. Shahramni topding-ku bo'ldi. Shahramda yuz olib qol. O'z-o'zingiz. Qolamiz mana. Mana addin. Voy. Ana maskani ichida siz emasmi deysiz? Qarshi oling azizlar. Uzuklar hukmdori filmidagi Gandalf obrazi. Tuta ayol kishiga o'xshayapti. Qor, qor, qor. Yana ham oldiroq, yana ham oldiroq. Qiyofangiz va rol o'ynab berishingiz juda ham ajoyib. Mana sizga mikrofon. Bu qaysi obraz kerak bo'ldi? Uzuklar. Uzuklar hukmdori filmida. Ana bo'yi balanimi? Ha, kim chol bor-u? Oppa otlarda keladi. Otingiz qani? Ana yonida turibdi oti. Hurmatli ot qoraytirib yuboribsiz. Hurmatli ishtirokchi, hurmatli Gandalf. Hozir bizga qarayapsiz. Uxlamayapsizmi ishqini? Qo'rqib ketyapti. Hurmatli ishtirokchi, siz qo'shiqqacha bo'lgan, hozir qo'shig'ingizni aytguningizga qadar bo'lgan jarayonda hakamlarning savoliga ha yoki yo'q deb javob berasiz va ularni aldash uchun bir marta har biriga bir marotaba imkoniyatingiz bor. Demak, marhamat. Ko'k ko'ynak kiygan. Erkak kishimisiz? Ko'k ko'ynak? Ha, erkak kishi ekanlar. Mikrofon gapiring, mikrofon. Mikrofonga ha yoki yo'q deng. Ha yoki yo'q deya javob bersangiz bo'ladi, ha. Ha? Yo'q, yo'q.
Yes. Ha. Yeah. Aktyor musunuz? Yok. Yok. Ashulachi musunuz? Aytamin. Aytamin? Ha, ashula ham aytib turasiz? Ya, ya. Ha, ha, ha. Ne unaqa javob beryapti? Ne aytibdi? O'zbekcham bilmaysizmi? Qoraqalpoqlikmilar. Qoraqalpog'istondan misiz? Qozog'istonning Jambin qalasidan. Oh. Zo'ra gapiryapti. Yetilla olib keldinglar ham san'atga. Ish qilib Elmurod, Qozog'iston. Ha, Elmurod, Elmurod aka emasmi? Ha. No sal no o'g'irlinchi mundo profil profil bo'linchi. Ya ya mundo o'g'irli yaxshiroq ya. Mujik bo'lib, mujik bo'lib. Ha, mundo erkakcha mundo. O'g'il bolacha. Chu. Bo'ldi, bo'ladi, bo'ladi. O'shaqa qadir yaralatdi. O'zingda bo'lar. Nima bo'ldi? Ha? Shunchaki birovga esing chiqdi. Odam kelib qoldi. Odam kelib qoldi. Xo'p, uylanganmisiz? Yo'q. Nechta bolangiz bor? Yakov balam bor. Ikki balam bor. Nima? O'zbekistonni ijod qilsangiz o'zbekcha gapirmadi, tushunmayman qozoqchani. Bo'ldi, o'zbekcha javob bering bizga. Tushundingizmi? Ma'rifaga ham kulishida kim yosh kattaroq odam. Farqi nima? Uni nima qilding? Urushib tashlaysiz. Yo'q, qozoqcha javob bermasinlar-da bizga hozir. Yoshlari kattaroq ekan. Menimcha ma'rifaga ham qozoq. Oqsoqol qo'ysa nima? Yosh katta bo'lib ketadimi? Ha, yoshlar. Bilmadim men. Biz Xalifamdan kattamisiz, kichkinam? Kattamisiz? Kattasi. Farqi yo'q. Farqi yo'q. G'ulomaga. G'ulomjon yoqib o'tib qo'yadi hozir. Yo'q, ey g'ulomak. Ha, shuni eshitinglar-chi. Qani marhamat, Gendel ijrosidagi aynan o'zi xirgoya qilgan taronani birgalikda eshitamiz. Qani ketdik. O'zi xirgoyalagandim. O'ziklar hukmdorining eng kuchli va eng dono qahramoni. Gendelfman. Meni har joyda asosli o'rnim bor. Televideniyada ham, radioda ham ustozman. Bu loyihada ishtirokim, yaqinlarim, qarindoshlarim, do'stlarim uchun kutilmagan bir voqea. Ammo men uchun bu o'zimning istagim. Men shu yoshda ham yangi g'oyalar tarafdoriman. Zo'r tovaning o'g'irlangan niqobida ishtirok etishni o'zim istadim. Yo'l yurdim. Yo'l yursam ham mo'l yurdim. Sal yo'ldan tolganimda sehrgar ekanligim esimga tushib qoldi. Ana bo'lmasam, sahnada ko'rishguncha. Orhan dalsın armağan dilek boyları.
shunda taqdim qildim taqdim qildim Sharqdasin shaqti kunde shaqti kunde Zumrat raqs dastasi va Gentlov. Ayaqqa biyaqqa yugurganlar vaqti zo'r bo'ldi. Vaqti harakat qilmadilar, undoq. Mana mikrofon. Harakatdan bilib olsak, bu turibga o'yizikimi yo anaqami? O'zligi berishdimi? Yo. Ya? Yana qozoqcha gapiradi. Yana qozoqcha gapiryapti. G'iyos Boytoyevman. Nimadir Yam bo'lishi mumkin-da. G'iyos aka emasmi? G'iyos Boytoyev emasmi? G'iyos aka? Ko'plab oyim ko'kingdan ber bir childimni bering. Beramiz o'shanda mana ko'k. Mana bizda ko'kli bekor gapirmaymiz. Xo'sh, hurmatli hakamlar, kim? Birovni pulni mashdan berib yuboramiz, serozni. Borib ko'rsak bo'ladi, yaqin. Yo'q. Nima yo'q? Nima yo'q? Hech narsa o'zgarmaydi. Ya, o'zgaradi. Kelovingga ishonaman. Ko'ras. G'iyos aka emasmi rostdan ustoz? Ustoz Va hal tish axran o'zingda bo'lib ketdi. Uch bola yo'q bu yerda, plazmas bo'lib ketdi. Ha, endi aytdi-ku. Burunni qara. Baksyorlar buni-ku. Yoshlari katta ekan. Yoshlari katta, erkak kishi ekanlar menimcha. Ya, erkak kishi. Ayol kishida bunaqa burun bo'lmaydi. Bu sen siraz to'g'irlab oladi, hozirgina. Voy. Sportsmen bu ham menim. Ya, ya, sportsmen emaslar. Ya, G'iyos aka emas. Erkin aka emasmilar? Qaysi Erkin aka? Komilov. Erkin Komilov? Ha. Ya, yoshlari kattaga o'xshatdi. Yo'q, e. Xo'sh, hurmatli hakamlar. Savollar bo'lsa marhamat, yoki kim? Fazliddinga ham o'xshatdi. Ya, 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 Fazliddin emas. G'oyib nazar. Ya, u harakatlar qilgan bo'lardi Fazliddin. Ha, bu yerda aldiydi hammasi. Ya, endi jabunchalik emasdi. Xalqlar do'stligi saroyida konsert berganmisiz? Yo'q. Yo'q. Shaytanat filmida o'ynaganmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Yo'q, ha? Dunyo ko'rgansiz, to'g'rimi? Yo, yo, yo. Ya, ya, ya. Aktyorsiz, ha? Yo'q. Yo'q. Ashula chekanlar. Qo'shchimisiz? Yo'q. Yo'q. Ay, nima keldingiz bo'lmasa? Lubitel. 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 Siz blogerlar, parodiyachilar chiqarmayman so'z. Taniqli odam, ha? Nima degani lubitel? Qo'shiq aytishda lubitelman deyaptilar. Televideniyada kasbi bor. Bizga yaqin soha bo'lish kerakmi? Sizga yaqin soha. Siz bilib bilmasdan tashlab qolmang. Qalinda xonim. Televideniyada ishlaymi? Hali siz savolni to'liq bermadingiz. Nima to? Men beraman, men miyam kelgan savolni beraman. Televideniyada ishlaysizmi? Televideniyada? A? A, televideniyada ishlayotganlar. Yor-yor ko'rsatuvini olib bormaysizmi? Dodami, To'xtamurod akam. Balkimdi. To'xta Murod akamga ham o'xshaydi. Doda? Doda? Ash beryapti-da. A, televideniye, ana kuloru. Doda? Men sasirmadim lekin. Yo, mana siz, siz ham uyalasizmi? Salkam so'kmadingiz. E, o'chirdim. Doda. Xalifa xonim Ibragimi siz ham uyalasizmi? Hali uyaldim deganim yo'q. Dodam tushunaldi, dodam. Chalg'itmang dedim. Qozoqcha To'xtamurod akam ekanlar, To'xtamurod akam. To'xtamurod akam qozoqcha bilmaydilar. Sen qayerdan bilasan? Ustan ustasi bo'yotibdilar-ku. Ha, ye. Rosa kuldilar. Mani bitta joyda menga nam o'tib berib ketdi. Sizga o'xshagan demoqchi bo'ldi. Kattaroq teatr aktyorini ochamiz. Lekin turjbada konsert bermaganman deyaptilar. Solni bermaganlar. Solni bermaganlar. Teatrda berishgan. Ko'zguda Obid A teatrida ishlaganlar. Ha, ha, ha. Obid A teatrida.
Obda teatrida chiqqanmisiz? Endi uni yetmasalik kerak. Chiqmagansiz. Bir ikkita yolg'onlar bor. Ha, bu bittasini aldadilar, hozir kelsin. Boriga baraka ko'rsatuvda chiqqanmisiz? Yo'q. Yo'q. Kelanib yosh kot ochor ranzi qani? Yoshkotni odami qiynash yaxshi emas, issuvdi. Issuvdi va nafasi turmasinlar. Dodam, to'xta Murod aziz. To'xta Murod. Dodam. Dodam, biz siz bilamiz. Dodam. Xo'sh. Hey, dodam. So'nggi qaror. To'xta Murod azim ustozimiz. Ustozimiz. Qo'sillarni ochamizmi? Ochamiz. Ochamiz. Kim? Agar doda siz bo'lsangiz, nima qilasmi ko'rsatdim. Chiqmaganiz shu qoldi. Chiqmaganiz shu maska qoldi, doda. Yo'q, ketdim. Zo'rtingni kelajak uchun chiqib beraptimi? Keling, hurmatli Gendlov, orqaroq boramiz, orqaroq boramiz. Doda bu. Sizlar to'g'ri topdingiz. Albatta. Yig'lamadingiz. Bizani uyaltirib qo'ymang faqat. Qarshi oling! Bir! Ikki! Asror akam! Asror akam! To'xta Murod! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oldiroq chiqamiz. Sirozni ochtirib olganingiz qarindo, fikr almashtirish kerak edi-da. Oldiroq chiqamiz, oldiroq. E'tibor, raqsga e'tibor bermay qoldim. Kelyapsiz o'g'lim. Raqs bo'lmadi. Yo'q, u raqs nima? Ana tadbirda ko'rganingiz. Yangi yildami? Assalomu alaykum. Ataylab. O'shani eslaysizlarmi? Tudim eslamadim. E'tibor bermay qoldim raqsga. Sirasi topardim. Raqs bitta shunada bor u raqs. E'tibor bermaganingiz qimmatga tushdi. Ajoyib ijro uchun. Yaqinlashdik. Yosh borasida yaqinlashdik. Yosh borasida. Ustoz, mana bu sizga mono elektrik savdo belgisidan arzimasa ham. Rahmat, kattakon. Olqishlab qo'yamiz. Ustozimiz. Rahmat. Tashakkur! Hazirlarga rozi bo'lasiz. Rahmat! Nima yopdi? Sizga ham farqi yo'q, ha? Farqi. Bu yerga kiyinib olib kirib ketgansiz, to'g'rimi? Tashqarida turganlardan o'tdim. Rahmat. Yo, kim bo'sh? Asror aka o'zlari ko'rsatuvmi muxlis ekanlar. Bir hafta oldin biz oilaviy ko'ramiz. Men chiqaman deganlar uchun men aynan mana shu ro'yxatga qo'shdim. Siz nima sirozni ochtirib yubordingizmi? Mana biz mana qidirmoqchi edik. Ha, qidirganinglar shu bo'ldi, To'xta Murod aka, dedingiz o'zingiz. Yo, endi odam adashadi. Rahmat. Men. Bitta o'zimiz qolamiz shakil. Rahmat, Abdurahmon aka. Ha, ketdi. Shahar bedarvoza. Eng qizig'i, Xalil opa, yoshingiz nechida demadingiz? Azizlar, bizda Ajdar ham bor edi. Ajdar bugun ko'rsatuvni tark etdi, boisi ko'rsatuvga yetib kelmadi. Va ushbu obraz ostida xalqimiz suygan va siz tanigan, siz bilgan ijodkor Dilshod Mirzamurodov gavdalangan edi. Va nima kelmadi? Nima hozir chiqib ketyapti, kirmasdan. Yetib kelmaganligi uchun bizani nima ishimiz bor? Nima kelmadi? O'shaning uchun chiqaryapmiz. Ey, Mirzamurodov, hurmatli Dilshod, qaysi kamera? Kamerakaligini qo'yding. Qanlashgandan keyin oxirgacha kelish yo'lgani. Ey, mas'uliyat bo'lmaydimi? Sen grafikim bo'yicha ishlash kerak. Grafik bo'yicha ishlashimiz kerak edi. Uyida kimnidir tobi qochib qolib, tezkor ketibdi. Va bizda so'nggi obraz qarshi oling. Biz hozir to'te, stop. Biz hozir yuz olib qolamiz. Biz aybimiz emas. Xo'p, tushunarli. Bo'ldi. Salom etib qo'yasan Dilshodjon. Ha, tushunarli. Va bizda so'nggi obraz qarshi oling. Konfet xonim! Assalomu alaykum, marhamat. Keling, Krustaldagi kamp. Kamp. Hamma yoqlarda konfet bor. Yaxshi, nechi yildan beri sanat sohasidasiz?
Tor. Tor? Aşule etas mı? 2018 kırıp giden egen de. Bişkon kırıp giden misin? Rahat postuna. Aşule etas mı aşule? Ha mı yok mu? Ha. Bu yenge de az kalın paşulasını eştiydi. Ha. He he de falan işler söz geldi. Demce kıltırı kıltırı kızla avçı kossa. Hark ettim da. Kıltırı kıltırı bakvat bakvatları. Bakvatı. Ola da kan gürsülle gelleri dağım çıkmıyorsam yükün yerde kalmıyor. Yükte canım. Şunarlı. Demek ki Kanifet Hanım icrasındaki acayip taranaki nabat veremez. Kanik ettik. Merhamet. Teşekkür, Madaniyat Merkezi tarbiyelanuvchilari ve Konfet Xonim. Aferin. Kampit Xonim. Kampit. Turmushga chiqqanmi-la? Turmushga chiqqanmisiz? Anaqa, men asal deb o'ylayman, Jahonning xotini, Sarvi bola degi bor-ku. Bir adashdim-da, birinchi mavsumda anaqa bo'ldi. Durdona qurbonman o'rniga. Asal dedim, lekin u ham shunaqa qiltiru nozu qizda. Ha, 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 ha. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Sening fikring nima? Ba, Zo'r TV'da ishlaganmisiz? Zo'r TV'da ishlaganmiz? Yo'q, ha? 15 sekunddan keyin yo'q dedi. Ne, baqiradi? Quloq eshitmasa kerak. Qaray, turmush o'rtog'ingiz ham san'at sohasidami? O'z turmushga chiqqanmi so'radingiz? Ha, dedi-yu. Nima dedingiz hozir? Nima cevap bo'ldi? Turmush o'rtog'ingiz ham san'atkormi? Halat chiqyapti. Nima degani? Sichqonga o'xshaysiz. Sichqon yo'qmi maskaning ichida? Hurmatli ishtirokchi,
Har bitta hakamni savoliga bittadan yolg'on gapirish imkoniyatiga egasiz. Bitta hakamga javob bersinlar. Hop, qilib o'tirdi. Bitta hakamga ikki marotaba yolg'on gapirish mumkin emas, tanbeh beramiz. Ana. Maladi bo'lar. Bor ekan u. Mari bizda. Bor ekan u. Mari nechu mari? Maribiga. Nima bo'ldi? Hozir mash kamp bilan tugaguncha gaplashib o'tirmoqchi. Bir ikki kun gaplashsak, kamp shuda dumalaguncha gaplashmoqchimiz. Xo'p, rahmat. Qola qolsin. Men qosillami? Ezabar. Kampni keyin ko'rsatuvga yaxshilab tayyorlab kelasanmi? Keyin safar kamp top kelsangiz, tayyorlab kelarga. Albatta. Mana asal duvomi? Asal duvomizmi? Ayak kiyimini aytasmi? Ayak kiyim boygan ikkalas bitta to'pli kiyib chiqdi, hozir sirroch boraman. Bugunga bizga $300 shirinlik qilay, 200 yetadi. Voy voy. Siz 200 lik bo'lgan. Mana bular kelishib oldinglarmi? Olqishlab qo'yamiz. Konfet xonim. Mana bular Rostammi? Tevurmagi. Rostam emas ekan. Boring. Kampt bo'lsa tevurasiz. O'zi ham rostmasmi deymanda? Balki. Asalman deydi. Menimcha asal deb o'ylayman shu qizni bori. Ochib ko'ramiz ham. Demak, polisina chiqmaydi. Shoshsena polisina chiqdi. Voy tovba qildi. Shu, ata. Yo'q, shoshom og'riydi, rozi. Sizni shogirdingiz, sizni shogirdingiz bu oldim. Yo'q, voy o'limarib. Shu borada sizni shogirdingizmi? Keling. Shu buga 300 100dan voz kech. Nima qilaman men buni? Halimpam uchun. Buni? Ha, buni. Halimpamdan olaman. Yuragimdan ko'ryapsizlar, mana mashtdan beryapman. Bering, o'sha tizdan bering. Mana o'sha tizni hisob qo'ying. Olqishlab qo'yamiz hakamlarimiz. Demak azizlar, bizning dasturimiz bosh homiysi Mono elektrik savdo belgisi va mana shu savdo belgisi ostida ishlab chiqarilayotgan elektrotexnika jihozlari Mono elektrik yuksaklikka intilib va hamkorlarimiz Argent Motors hamda Svetlana S liboslar uyi axborot hamkorimiz Toshkentliklar Telegram kanali hamda Zo'rtivining Instagram, YouTube, Telegram kanallaridan barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang, biz mana shu yerda hakamlarimizga tashakkur izhor etgan holda xayrlashamiz. Bir haftadan so'ng ko'rishguncha, Reality Show'dan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Yana ko'rishguncha, omon bo'ling. Mono elektrik, yuksaklikka intilib.